Keyingi yillarda mamlakatimizda qishloq xo'jaligi sohasini isloq qilish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholining arzon va sifatli mahsulotlarga bo'lgan ehtiyojini qanoatlantirish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu yo'nalishda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda Senati kengashlarining oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirish, bahorgi ekin mavsumini samarali tashkil etish bo'yicha belgilangan tadbirlarning bajarilishi ustidan parlament nazoratini amalga oshirish to'g'risidagi qo'shma qarori ijrosi doirasida tuzilgan ishchi guruhlari faoliyati muhim ahamiyat kasb etmoqda. Binobaran Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi a'zolari Samarqand viloyatining Urgut tumanida bo'lib, qishloq xo'jaligi sohasida olib borilayotgan ishlarni nazorat tahlil tartibida o'rganib chiqdilar. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari dastlab tumandagi Navoiy agrofermasiga qarashli Ozodbek ko'chatlari va Nihollari fermer xo'jaligi dalalarida bo'lib, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, intensiv ko'chatlar yetishtirish texnologiyasi bilan yaqindan tanishdilar. Yosh fermer Odil Boboyevning sa'y-harakatlari bilan 70 gektar maydonning 20 gektarida bog' va tokzorlar uchun 1 million top intensiv ko'chatlar tayyorlanmoqda. 10 gektar yerda gilosning Turkiyadan keltirilgan Cordi, Skidia, 13 gektarda esa olmaning Pink Lady, Jiridi singari serhosil xaridorgir ekspertbop navlari yetishtirilmoqda. Fermer xo'jaligi tomonidan 8 gektar maydonga pomidorda eng so'nggi zamonaviy intensiv usulda tomchilatib sug'orish tizimi asosida ekib, o'sha chetdan kelgan agronomlar tomonidan yetishtirilib, bugungi kunda 80 tonna, hattoki undan ham ko'p hosil olishga erishilish ko'zda tutilib turibdi. Undan tashqari xuddi shu usulda yonidagi maydonlardan yana 8 gektar maydonga bodring yetishtirib kelmoqda. Bundan tashqari intensiv bog'larda, birgalikda bor intensiv bog'larda issiqxonalardan foydalanish, aholi tomonidan parvarishlanayotgan qishloq xo'jalik ekinlari holatini ham o'rganib chiqdik. Fermer xo'jaliklar bilan hammasi bilan suhbatda bo'lganimizda qishloq xo'jaligi xizmat ko'rsatish agentligi tomonidan berilayotgan barcha imtiyozlar, kredit mablag'lari bo'yicha hammasiga tushuntirish ishlarini olib bordik. Mana yurtboshimizda 121 sonli qarorga asosan fermer xo'jaliklarini qo'llab-quvvatlash, mahsulot yetishtirish uchun ajratiladigan kredit mablag'larini bularga joylarga borib tushuntirib berganimizda barchasida o'sha bu kredit yo'nalishlari bo'yicha qiziqishlar bildirilmoqda. Ayni paytda bog'larda g'arq, pishiqchilik, gilos daraxtidagi shig'il hosil ishchi guruhi a'zolarining e'tiborini tortdi. Bundan tashqari qishloq mulkdorlariga qarashli 7 gektar yerda pomidordan mo'l hosil yetishtirilmoqda. Zero mahalliy sharoitda har gektar maydondan 30-40 tonna mahsulot olinsa, bu yerda o'stirilayotgan Salerosa navli pomidor bemalol 90-100 tonna tosh bosadi. Hozirgi kunda fermer xo'jaligi yumushlari uchun 20 nafar doimiy, 90 nafar mavsumiy, jami 110 nafar ishchi jalb etilgan. Qishloq mulkdorlarining daromadlari yildan yilga ortib, sof foyda 1 milliard so'mdan oshmoqda. Mana shu fermer xo'jaligida o'zida mana uzum ko'chatlarini yangi sortlari ekilganda shu uzum ko'chatlarini o'zida shunday toklardan bir-biriga sim tortib shu tokzorni ichida ham pomidorni shu toklarda simi bilan tortib eng yuqori hosil beradigan ko'chatlarni ekib shunday izlanayotganligini izlanuvchan yosh yigitimiz mana shu bugungi kunda eng zotli mol hisoblangan hatto manbilyard zotini o'zini fermer xo'jaligiga olib kelib bugungi kunda sut mahsulotlarini elimiz dasturxoniga tortib qilayotganligi bu bilan birga mana shu o'zi mineral o'g'itlardan voz kechib ko'proq mana shunday mahalliy o'g'it biogumus usulida chirindilar hosil qilib bu yerda oziqasini yuqori hosil olishga mana shunday ega bo'lganligini o'zini suhbatida mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib juda ham bir shu yigitimizga ishlariga rivojlangan holda o'z maslahatlarimizni berdik. Ishchi guruhi a'zolarining keyingi manzili temir to'lagan ko'chat va nihollari fermer xo'jaligi dalasi bo'ldi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari tadbirkorlar ishi bilan qiziqdilar. Qishloq xo'jaligida amalga oshirilayotgan islohotlar samarasi, tarmoqni yuksaltirishda bilim va innovatsiyalarning o'rni, xo'jalikda chorvachilikni yanada rivojlantirish, zotli qoramollarni ko'paytirish, uning oziqa bazasini kengaytirish haqida taklif va tavsiyalarni berib o'tishdi. 20 gektari bog' yana 20 gektar yangi intensiv usulda tok bog' qilinyapti. 10 gektarga beda ekilgan. Bedani ekishimiz maqsad 150 bosh Fransiya va Gollandiyadan kelgan qoramollarimiz mavjud. Kuniga qoramollarni olayotgan bo'lsa, kuniga 1 ton 1.5 tonna sut chiqyapti. Kelajakda bu sutni qayta ishlab chiqarish zavodini tashkillashtirmoqchi bo'lyapmiz. 6 gektar maydonimiz bor ko'chatchilik bo'yicha. Yiliga 1 million 1.2 million dona ko'chat payvand qilamiz. O'zimizda yangi payvandtak dalamiz bor.
Avval bu payvantak chetdan eksport qilardi. Hozirda esa o'zimiz o'shani qayta ishlab chiqaryapmiz. 7 xil olmani ko'paytirganmiz. Endi har xil sortlar bor. Erta pishardan kechki pishargacha, uzumlarda ham xuddi shunday. Gilosda ham erta pishardan kechki pishargacha 4 xil gilos mavjud bizda. Hozirda mana o'sha gilosni terib eksport qilyapmiz. Tumandagi Baxtiyor Madiyor taroqli fermer xo'jaligi ham yirik iqtisodiyot bo'g'inlaridan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda zamin zargarlari g'alla, kartoshka, piyoz yetishtirishda suvni tejovchi texnologiyalar kuchidan samarali foydalanib, ekinlarni tomchilatish va yomg'irlatish usuli yordamida sug'orishmoqda. Yana bir fermer xo'jaligiga tashrif buyurdik. Bu fermer xo'jalik rahbari bugungi kunda 600 gektar lalmi yerlardan foydalanilmay turgan mana shunday yerlarimizni juda ham katta bog' tashkil qilgan. Bu yerdagi fermerlarimiz yana bitta narsani aytishyapti. Haqiqatda bugungi kunda eng bitta nima bo'lardi? Tadbirkorlarga, fermerlarga chetdan birorta uskunani olib kelish kerak bo'ladigan bo'lsa, yo nasl imolmi, yoki ko'chatlarda olib kelish kerak bo'ladigan bo'lsa, konvertatsiyada muammo bo'lardi. Juda ko'p fermerlarimiz konvertatsiya uchun pulini tikib qo'yib, o'zini bankrot holatga kelgan shunday fermerlarimiz bugungi kunda shu muammolar yechilib, o'zini mana shunday bugungi kunda iqtisodiy salohiyati ortib borganligini bildirishdi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, Urgutning tog'oldi, past baland yerlari meva uzum mahsulotlari yetishtirish uchun qulay hisoblanadi. Bu esa tadbirkorlarning intensiv bog' uzumchilikni kengaytirishga bo'lgan qiziqishini oshirmoqda. Hozirgi kunda intensiv bog'lar uchun yuqori hosildorlikka ega iqlimbop mevali ko'chatlar yetishtirish keng yo'lga qo'yilmoqda. Xususan Fresh Fruits fermer xo'jaligi tomonidan yillar davomida samarasiz hisoblangan Zarafshon tizma tog'lariga tutash yerlar o'zlashtirilib, haqiqiy bog' bo'stonga aylantirildi. Ayni paytda tadbirkorlar uzoq yillik tajriba, bilim, irodalarini ishga solib, jami 600 gektarlik dasht yerlardan samarali foydalanmoqdalar. Deputatlar ishtirokida fermer xo'jaligida o'tkazilgan o'zaro suhbat, muloqotda shular haqida so'z yuritildi. Yangi innovatsion loyihalar ustida uning ijrosi bo'yicha takliflar bildirildi. Mahalliy yong'oqqa shu Amerikaning o'sha Chandler navini biz olib kelib, mana ikkinchi bog'imizga 240 gektar joyga yetishtiryapmiz. Haqiqiy Chandler navini o'sha yerdan olib kelib, shoh olib kelib, shu yerga ulab, payvand qilib, tuvakchalarga bidonasiga yetishtiryapmizki, fermerlarmi, aholimi olib borib ekkan vaqtda yilli qaysi davrda bo'lsa ham olib borib eksa ko'karotgan darajada qilib turib yetishtiryapmiz. Bu yong'oqni Chandler navi bo'lishi. Biz chekkadan asosan Fransiyadan, Turkiyadan olmani, gilosni, mana bu shoftoli, zordolilarni payvand taglarini olib kelib o'zimizni sherga mahalliy eng yaxshi bo'ladigan, eng bozorbop, shirin, sersuv, serhosil navlardan olib turib, payvand qilib, birinchi navbatda o'zimiz mana ko'rganingizda mana yana 10 gektar bog' yaratdik shu yil, yana qolganini qaysi fermer xo'jalik bog' yarataman degan bo'lsa, o'shalarga ham takliflarimizni beramiz, ham ko'chatlarimizni beramiz, ham kerak bo'lsa mutaxassis sifatida xulosalarimizni berib turamiz. Ishchi guruhi a'zolari fermer xo'jaligining intensiv bog'ini ko'zdan kechirishdi. Payvantaklardan olma, gilos, chantler navli yong'oq va tok ko'chatlari yetishtirish texnologiyasi bilan qiziqdilar. Sig'imi 3000 tonnalik sovutgich omborxonada bo'lishdi. 1,5 gektarlik issiqxona xo'jaligining faoliyati bilan tanishdilar. Bugungi kunda bu yerda Makka jo'xorining Gollandiyadan keltirilgan dumbil navi yetishtirilmoqda. Shuning o'zidan kamida 300 million so'm daromad olish mumkin. Hosil yetishtirilgandan so'ng uning o'rniga bulg'or qalampiri ekiladi. Shu tariqa issiqxonadan yiliga 2 marta hosil olinadi. Muhim jihati intensiv bog' issiqxonadagi ekinlarni ob-havoga qondirishda tomchilatib sug'orish usuli qo'llanilmoqda. Ishchi guruhi a'zolari fermer xo'jaligida amalga oshirilayotgan ishlarni batafsil o'rganib, uni yanada kuchaytirish yuzasidan fikr-mulohazalarni bildirib o'tishdi. Soliqlar bo'yicha, bojxona bo'yicha bo'linadigan imtiyozlar haqida mana shunday suhbatlashganimizda, buni eshitib bu tadbirkorlarimiz yana o'zlari o'rgangan, ko'pi bilmagan, buni eshitib juda ham xursand bo'lishdi. Yana mana tomorqalarga kirganimizda tomorqalarda bugungi kunda mana shu Urgut tumanidagi Nisbat mahallasiga tashrif buyurganimizda xonadonlardan kirib borishingizda mana shu marhamat usulidagi toklarni ko'chalarga mana shunday qurilganligi mahallada mahallabay ishlashi mana shunday tizimga tushganligini xonadonlarda mana shu eng sortovoy mana shunday uzum toklarini yetishtirilayotganligini guvohi bo'ldik. Bir xonadonga kirganimizda shu xonadon egasi o'zi ikkinchi guruh nogironi
Lekin bu ayol bugünkü kunda şu mahalla driveriga aylanib bo'lgan. Çünkü bu ayol ikinci guruh nogiron bo'lishiga qaramasa şu davlatimiz tomonidan berilgan subsidiyalardan foydalangan. Hamda imtiyozli kredit hisobidan mana shu matakultivator orqali bugünkü kunda xonadonidan foydalanib mahalladagi qo'ni-qo'shnilarga ham şu matakultivatorda şu kreditini uzib mana yakunlash jarayoniga kelgan. Ham o'zini xonadon yetishtirayotgan ko'chatlarni mahallaga tarqatib bugünkü kunda driver bo'lib xizmat ko'rsatib şu ayollar daftari qatoridan chiqqanligini o'zidagi bir ko'zida yosh bilan xursandchilik bilan mana shunday bugungi kundagi davlatimiz tomonidan berilayotgan ko'maklarga bir duolar bilan bizga aytib berganligini guvohi bo'ldik. Tumandagi nisbat mahalla fuqarolar yig'ini hududida bu sohada o'ziga xos tajriba maktabi yaratilgan. Bizning nisbat mahallamizda 586 ta xonadon bor. Biz asosiy tirikchiligimiz dehqonchilik. Her bir xonadan 15 sütlik, 16 sütlik, 18 sütlik, 10 sütlik tomorqalar var. Tomorqalardan unumli foydalanish bo'yicha biz driverimizni aniqlab olganmiz. Bizda driver birinchi navbatda bizga ma'qul tushgani o'sha 20-yildan beri davom etib kelgan issiqxonani ko'paytirish. Keyingi yillarda mana shu issiqxonani hozir 100 dan ziyod issiqxonalarimiz ishga tushib ketdi. Ko'prog'i imtiyozli kredit asosida. Mana fermerlar kengashining jamg'armasidan biz imtiyozli kredit asosida 15-20 million 33 milliongacha 33 milliongacha kredit berib, mana shunday issiqxonalarni ko'paytirib boryapmiz. Dekabr oyidan boshlab mana shu issiqxonada mana Koreyadan keltirilgan qulupnay navi dekabr oyida birinchi yig'im terimni boshlaydi mana. Shaharliklar dasturxonaga yetkazib berdi, mana bu yil o'zimiz ham guvohi bo'ldik. Pomidor, bodring hozir ayni g'arq pishgan vaqti bo'ldi. Qolaversa limon yetilib boryapti. Limonlar hozir mana sentyabr oyidan bilasizlar o'zi pishishni boshlaydi. Limonlar yetilib 3 yoshga kirgandan keyin butun hosilga kirib ketar ekan. Darhaqiqat mahalladagi Ashur Mamat Rajabov xonadoni a'zolari tomorqaning afzalliklarini amalda isbotlamoqda. O'tgan yili 14% kredit hisobidan 10 sotixlik yerda issiqxona tiklanib, plyonka ostidagi dalada asosan qulupnay yetishtirilmoqda. E'tiborli jihati ekinni sug'orishda suvni tejovchi texnologiyalardan foydalanilmoqda. Tomorqa yerlardan olinayotgan daromad 100 million so'mdan kam bo'lmayapti. Qulupnay noyabr oyining oxirlariga pishgan edi. Yangi yilgacha oz-oz sotdi-da. 300 ming, 350 mingdan sotuvdi o'sha paytda. Endi hozir narxi ancha tushgan, 50 ming, 45 ming olib borib u supermarketlarga shuni ko'tara beradi. Oliy majlis deputatlari kelib ko'rishdi. İşimizden kuvanıştı, yakışı meselelerle verişti. Kelgüs'te yana kenge aytırmakçımız. Urgut'ta bunday udda buron izlan uçan, şinin kosini biladigan tadbirkorlar juda ko'p. Tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi ko'magi bilan ularning soni ortib bormoqda. Mehnat faxriysi Sayyora Turdiyeva va xonadoni a'zolari ochiq maydonda qulupnay o'stirib, undan mo'may daromad topishmoqda. Bu sohani men 20 yil oldin kamginagina egib, shu o'zim ko'paytirishga harakat qilganman. Oldin kam-kam olib chiqaydim bozorga, qarasam yaxshi pul bo'lgani uchun buni ko'paytirdim. Bir 20 yilga yaqin bo'ldi. Hozir bir 20 sotixlar bor-da, hisoblasam. Endi bizaga har xil joyda uchun 20 sotixlar bor. Zizeydi, bozorga ham olib chiqaman, zizey deyishadi-da. Bir xillar Viktoriya ekan deydi. Lekin mana shu nav yaxshi, eng yaxshi nav. Martni boshiga gullaydi, aprilga tayyor bo'ladi, birinchi maylarga teramiz bizlar. Uyinni boshlariga tugaydi. Ko'chatini ko'paytirib, hamsaylarga beryapman. Mana shu hamma hamsaylarga berganmiz bizlar. Ular ham mana shuncha bir 5 sutlik, 6 sutlik yegib, ular ham bozorga olib chiqyapti. Daromad endi oxiri chiqadi. Oxiriga qani bir 40 millionmi, 50 millionmi. Bunga mehnat qilsangiz, sizga shu foydasi bor-da. Mana shu bitta qatardan 2 yashiq chiqadi, 6 kilodan 12 kilo bir terishiga buni. Bag'ini teraverasiz, bag'i gullaveradi, bag'i pishib. Ishchi guruh a'zolari kelishdi. Mana bizlar qilgan ishlarimizdan mamnun ko'rib, mamnun bo'lishdi. Mana shu 3 ta oilada endi bizlar mana shu yerga. 3 ta oila mana shu hovli bilan band bizlar. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Agrar va Suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi deputatlaridan iborat ishchi guruhi a'zolarining qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishni ko'paytirish bo'yicha fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni batafsil o'rganishi bu boradagi ilg'or tajribalarni ommalashtirish yechimini kutayotgan muammolarni bartaraf etishda ijobiy natijalarni ko'rsatmoqda.